Barchaga alangali salom, siz Surxon media kanalidasiz. Bugungi videorolikda biz sizlar bilan Surxondaryo viloyat Denov avtosalonidagi mashina narxlari bilan tanishamiz. Avtosalonda mashinalar kam ekanligi sababli mashinalarni o'zi bilan videorolik tayyorlay olmaganligimiz uchun uzr so'raymiz. Albatta, keyingi videorolikda mashinalarni o'zi bilan birga tayyorlashga harakat qilamiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'ladigan bo'lsangiz, podpisatsiya bo'lishni unutmang. Qanunda ketdik. Damas so'ragan muxlislarimiz uchun damaslarimiz narxi oq, qaymoq rang rangdagilari mavjud avtosalonimizda 62 million 812 ming 220 so'm 100% to'lov va 53 million 400 ming so'm 85% to'lov bilan noyabr oyida sotuvga chiqariladi. Damaslavo so'ragan muxlislarimiz uchun 69 million 271 ming 508 so'm 100% to'lov va 59 million 85% to'lov asosida oq qaymoq ranglilari mavjud. Nexia 3 qidirgan muxlislarimiz uchun 2-chi pozitsiyasi 73 million 719 ming 40 so'm 85% to'lov bilan esa 62 million 700 ming so'm. Bu mashinalarimizning oq, mokri asfalt va shokolad ranglari mavjud. Cobalt 4-chi pozitsiyasi avtomat korobka 97 million 793 ming 815 so'm 100% to'lovda va 83 million 125 ming so'm 85% to'lovda. Ushbu mashinamizning ham oq, mokri asfalt, shokolad ranglari mavjud. Lasetti qidirgan muxlislarimiz uchun 3-chi pozitsiya avtomat korobka 128 million 679 ming 875 so'm 100% to'lovda oktyabr oyidan olishlaringiz mumkin. 109 million 377 ming 894 so'm 85% to'lov asosida. Bu mashinamizning ham oq, mokri asfalt, shokolad ranglari mavjud. Spark so'ragan muxlislarimiz uchun 2-chi pozitsiya 64 million 662 ming 622 so'm 100% to'lov va 54 million 963 ming 229 so'm 85% to'lov asosida oq, mokri asfalt, shokolad ranglarini olishingiz mumkin. Spark 3-chi pozitsiyasini so'raganlar uchun 74 million 325 ming 372 so'm 85% to'lov asosida olmoqchi bo'lganlar uchun esa 63 million 176 ming 566 so'm. Bu mashinamiz avtomat korobka bo'lib, buning ham oq, mokri asfalt, shokolad ranglari mavjud. Malibu qidirgan muxlislarimiz uchun Malibu Turbo Brew 5 270 million 215 ming 858 so'm. Oktyabr oyida savdoga chiqaramiz. 229 million 683 ming 479 so'm 85% to'lov asosida oladigan muxlislarimiz uchun oq, qora, jemchujni svetlari mavjud. Malibu Turbo 2.0 avtomat korobka so'ragan muxlislarimiz uchun 302 million 62 ming 201 so'm 100% to'lov asosida va 256 million 752 ming 871 so'm 85% to'lov asosida. Bu avtomobilimizni ham oq, qora, jemchujni svetlari bor ekan. Hozirgi vaqtda tayyor avtomobillarimiz Tracker mexanika 1-chi pozitsiya 184 million 308 ming 855 so'mga 45 daqiqada mashinangizni olib chiqib ketishingiz mumkin. Bu mashinalarimizni oq va qora rangli markalari mavjud. Tracker avtomat korobka so'ragan muxlislarimiz uchun 215 million 680 ming 575 so'm 45 daqiqada bu mashinani ham olib chiqib ketishlaringiz mumkin. Metallika va qora ranglilari mavjud. Agarda yana biror mashinalar sizlarni narxi, rangi, narx qaysi vaqtda qanday olish mumkinligi haqidagi savollar tug'iladigan bo'lsa, bemalol kommentariya yozib,
o'zingizga qiziq bo'lgan savollarga javob olishingiz mumkin. Barchangizga rahmat, klass uchun hamda podpisatsiya uchun. Rahmat.